Hammaga assalomu alaykum. Videoni boshida shuni aytib o'tmoqchimanki, Внимание, внимание. Keyingi dasturlarimizda zo'r nima haqida ko'rishni istaysiz? Masalan, atomli bomba haqida gapirib beradingiz, ismasmishkan. Albatta, fikringizni kommentariyada yozib qoldiring. Biz qo'limizdan kelguncha harakat qilamiz. Rahmat. 14 yoshli bolaning bo'yi 2 metr 30 santimetr bo'lishi mumkinmi? Gabriel Gomez gigantizmdan gipofiz o'smasidan kelib chiqqan jiddiy kasallikdan aziyat chekmoqda. Shu sababli organizm tanada juda ko'p o'sish gormonini ishlab chiqargan. Yigit tananing dahshatli o'sishini to'xtatish uchun ushbu opuxelni olib tashlash uchun ikkita eng qiyin operatsiyani boshdan kechirdi. Aks holda uning bo'yi yana qancha o'sishligini tasavvur qilish ham qiyin. Agar operatsiya qilinmaganida oxir-oqibat o'limga olib kelishi mumkin edi. Gabrielning aytishicha, uning baland bo'yi nafaqat fiziologik muammolarni, balki hissiy va psixologik muammolarni ham keltirib chiqaradi. Gabriel boshqa tengdoshlari kabi normal bo'lishni xohlaydi. Ayni paytda esa uning hayoti xavf ostida emas va bo'yining o'sishi to'xtagan. Ruminiyalik ushbu yigitning ismi Robert Babrotski. U 19 yoshda. Bu gigantning bo'yining uzunligi 231 cm. Aytgancha, yigitning vazni juda ham kam, 86 kg. Robert bunday uzun bo'yi bilan basketbolchi ekanligi ajablanarli emas va ushbu sport turidagi eng baland odamga o'xshaydi. Yigit o'zi o'qiydigan basketbol akademiyasining milliy jamoasida o'ynaydi. Robertning bo'yining gigant o'sishi xayriyat kasallik tufayli emas, balki genetika bilan bog'liq. Otasining bo'yi 216 cm va onasining bo'yi esa 183 cm. Bunday uzun bo'y va vazni bilan yigitga oson emas. U osonlikcha jarohat olishi mumkin, chunki umurtqa pog'onasiga bunday uzun bo'y va vazn juda og'ir yuk bo'ladi. Shu sababli murabbiylar Robert uchun shaxsiy mashg'ulotlar jadvalini tuzadilar. Bu basketbol o'ynashdan tashqari, butun tananing mushaklarini rivojlantirish uchun mashqlarni va juda yuqori kaloriya dietasini o'z ichiga oladi. 22 yoshli Brock Brown rasman o'spirinlik davridan o'tkunga qadar dunyodagi eng baland o'spirin deb tan olingan. Ammo shundan keyin ham u o'sishni to'xtatmadi. Yigit 17 yoshida allaqachon 2 metr balandlikka ega edi va Guinnessning rekordlar kitobiga kiritilgan. Hozirgi kunda Brockning bo'yi 236 cm. Shunda ham uning bo'yi o'sishda davom etadi. Aytgancha, yigitning vazni 225 kg. Gap shundaki, yigitda sotis sindromi yoki miya yarim gigantizm tashxisi qo'yilgan va bu esa unga normal hayot kechirishga imkon bermaydi. U hammomga sig'maydi, mashinaga zo'rga kiradi, poyabzol va kiyimlarini buyurtma bilan tiktiradi. Yigit uzoq vaqt davomida sport buyumlari do'konida ishlashni orzu qilardi va qarangki, uni ishga olishdi. Ko'pincha xaridorlar nima uchun kelganlarini unutib, g'ayrioddiy sotuvchi bilan rasmga tushishadi. Yigit yetarlicha pul yig'ib va o'z restoranini ochishni orzu qiladi. Bugungi videoroligimiz o'z nihoyasiga yetdi. Videoga like bosing, o'z fikringizni qoldiring va bizni kuzatishda davom eting. Xayr, salomat bo'ling.